Assalomu alaykum, kanalimizning shaddiy tomoshabinlari va bizni muntazam ravishda kuzatib boruvchi aziz obunachilar. Bugun sizlar bilan yana bir navbatdagi ajoyib bo'lgan uy loyihasi bilan tanishib chiqamiz. Ushbu loyihamiz 2 qavatli 7 xonadan iborat bo'lib, 2 ro'zg'orli oilalarga mo'ljallangan ixcham, kam xarajatli loyihalardan biridir. Loyihamizni tashqi razmerlariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, ko'cha tarafimizning uzunligi 13 metr, uyimizni mana bu yon taraf uzunligi umumiy 20 metr. Bu loyihamizdagi umumiy yer maydoni 2,6 sotiq yer maydonini tashkil etadi. Bizda asosiy uyimiz mana bu 2 qavatli bo'lib, bu uyimizni egallab turgan yer maydoni mana bu yon tarafi 11 metr, ko'cha tarafi 13 metr, 143 metr kvadrat. Endi loyihaga qisqacha to'xtalib o'tadigan bo'lsak, ko'cha tarafimizga mana bu o'rta qismiga bunaqangi avvalgi holatdagi shakllarni ishlab ketganmiz. Bizda ikkinchi qavatimizda ham mana bu chetlarida ozgina bo'rtgan joylari bu dizaynda juda ham chiroyli chiqadi. Yana bir plus taraflardan biri mana bu chap qo'l chekkaga biz avtomobil uchun garaj qoldirib ketganmiz. Mana bu darvoza tarafimiz ham yetarlicha keng holatda. Mana bu tarafga ham bemalol bir emas, 2 ta avtomobillarni qo'yishligi mumkin bo'ladi. Mana bu ichkari hovli taraflarida ham tanishtirib o'tadigan bo'lsam, bu yerda yetarlicha yashil maydonlari juda bir chiroyli holatda. Bizda mana bu yerda esa yozgi oshxonalarni qoldirib ketganmiz. Maksimalni yerdan unumli foydalanish maqsadida va mana bu o'ng qo'l tarafdan podval qismiga tushishligi mumkin bo'ladi. Bizda tashqi hojatxona mana bu yerda qoldirib ketilgan. Endi loyihamizni fundament razmerlariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, loyihadagi uyimizning fundamentlarini umumiy ko'rinishi mana shu holatda fundamentlari quyiladi. Dastavval podval bilan tanishtirib o'tadigan bo'lsam, mana bu kirganimizda chap qo'l chekkada bu yerda podval qismi bo'ladi. Podvalimizga tushish zinasi mana bu yerdan tushiladi. Podvalimizdan har doimgidek katyol va ombor sifatida foydalanishligi mumkin bo'ladi. Podvalga tushish o'tlari bunaqangi holatda va mana bu yerda e'tibor qilgan bo'lsangiz, bu yer bizda garaj qismi bo'lganligini hisobiga fundamentimizda mana bu yerda ravot o'rnashini hisobiga uzilish bo'ladi. Fundamentimizga qaytadigan bo'lsak, bizda har doimgidek fundament razmerlari balandligi 60 sm bo'ladi va eniga 40 sm. Mana shunda shu ko'rib turgan fundamentimiz uchun umumiy 35 kuba beton quyish kerak bo'ladi. Albatta plus podvalda hisobga olgan holatda. 35 kuba beton uchun standart holatda esa 10 tonna sement sarflanadi. Albatta 2 qavatli bo'lganligini hisobiga ichiga 12 yoki 14 li armaturadan yotqizganingizda umumiy hisobda armaturamiz 500 metr armatura sarflanadi. Endi loyihadagi uyimizni devor razmerlariga to'xtalib o'tamiz. Loyihadagi uyimizni devorlarini umumiy ko'rinishi mana shunday holatda. Bizda devorimiz razmerlari har doimgidek mana bu tashqari taraflariga va ichkari ayrim yuk ko'taradigan devorlarimizga 1,5 g'ish, qolgan ichkaridagi yuk ko'tarmaydigan devorlarimizga yarim yoki de holatiga qarab 1 g'ish hisob olinadi. Qavat balandliklari 330 sm dan hisob olingan. 3 metr devor uriladigan bo'lsa 30 sm sesma poyiz aylanadi. Mana shunda shu ko'rib turgan devorimizga umumiy hisobda 45 ming dona g'ish sarflanadi. Va yana shuni eslatib o'tamizki, bu hisob-kitoblar taxminiy hisob-kitoblar. Endi loyihadagi uyimizni xonalar joylashuvini ko'rib chiqamiz. Endi loyihadagi uyimizni xonalar joylashuvini mana shu kamera orqali yurib tanishtirib o'tadigan bo'lsak, dastavval ko'cha tarafdan boshlaymiz. Ko'cha tarafimizga 2 ta darvoza o'rnatiladi. Asosiy darvozamiz mana bu o'ng qo'l chekkaga o'rnatiladigan bo'lsa, ikkinchi kichkina darvozamiz mana bu chap qo'ldagi garaj qismiga o'rnatiladi va mana shu garaj qismida bu zinalar orqali ko'tarilib ichkari xonalarga kirishligi ichkaridan garaj qismiga o'tsa bo'ladi. Endi biz ko'cha tarafga qaytadigan bo'lsak, asosiy bo'lgan darvozamizdan kiramiz. Mana bu yer bizda darvoza xonamiz hisoblanadi. Endi asosiy xonalarga o'tadigan bo'lsak, asosiy xonalarga kirish eshigi mana bu o'rtada joylashtirib ketilgan. Bu zinalar orqali yurib ko'tariladigan bo'lsak, bu eshikdan kiramiz. Kirganda chap qo'lda ho'l joylashtirilgan, keng shinam holatda. Ho'lni chap qo'l tarafida ikkinchi qavatga olib chiqadigan zina qoldirib ketganmiz. Ho'l ham vторой svet holatida, ikkinchi qavatimiz bemalol bunaqangi chiroyli holatda ko'rinib turadi. Endi ho'lni to'g'risidagi bu eshik kiradigan bo'lsak, ota-onalar yotoqxonasi. Ota-onalar yotoqxonasini shinam chiroyli holatda ishlaganmiz. Derazalari ichkari
ichkari hovli tarafga qaratib o'tilgan. Endi bu yotoqxonadan qaytib chiqadigan bo'lsak, qaytib chiqib to'g'riga eshik orqali chiqadigan bo'lsak, garaj qismiga o'tishligi mumkin bo'ladi. Bu zinalar orqali garaj qismiga tushiladi. Endi ortga qaytamiz. Mana bu yotoqxonamizni yonidagi bu bizda oshxona qismi bo'ladi. Oshxonamizga mana bu eshik orqali kirganimizda chap qo'liga yuriladigan bo'lsa, bu birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. To'g'riga yuriladigan bo'lsa, bu yer ayollarimiz sevadigan oshxonamiz hisoblanadi. Oshxonamiz ham keng holatda bemalol ovqatlanib, ovqat pishirsalar bo'laveradi. Oshxonamizda yana bir plyus taraflardan biri eshik orqali tashqari hovli qismiga o'tishligi mumkin. Mana bu eshikdan chiqdik. Mana bu eshikdan kiradigan bo'lsak, bu bizda kichkinagina tashqaridan kiriladigan holatdagi mehmonxonamiz hisoblanadi. Mehmonxonamiz ham o'rta me'yorda derazalari hovli tarafga qaratib o'tilgan. Bu bizda mehmonxonamiz. Mehmonxonamizni zinalari bunaqangi chiroyli holatda ishlab ketilgan. Mehmonxonamizni yonidagi mana bu bizda yozgi oshxonamiz hisoblanadi. Bemalol tandir o'choqlarini sig'dirishligi mumkin. Mehmonxonamizni ostki qismi podval holatda. Endi ikkinchi qavatimizni tushuntirib o'tadigan bo'lsak, birinchi qavatdagi holdan bu zinalar orqali bundoq yurib ikkinchi qavatga ko'tarilishimiz mumkin. Ikkinchi qavatga chiqqanimizda xonalar joylashuvi bunday holatda. Chiqib tap qo'lga yuradigan bo'lsak, bu eshik orqali kirganda bu yerda kattalar yotoqxonasi joylashtirib ketilgan. Derazalari ko'cha tarafga qaratib o'tilgan chiroyli holatda. Endi bu xonamizdan qaytib chiqamiz. Yonidagi mana bu eshik bizda kichkinagina bu ikkinchi qavat uchun umumiy hojatxona. Mana bu yerga unitazlarda o'rnatishligi mumkin bo'ladi. Hojatxonamizdan qaytib uni yonidagi endi mana bu eshikdan kiradigan bo'lsak, bu yer bizda kattalar yotoqxonasi. Bu kattalar yotoqxonasini mana bu yeriga shkaf qo'yiladi. Bu yer panoramik holatda oyna o'rnatilib, garderob sifatida foydalanadigan bo'lsa, mana bu yotoqxonamiz uchun shaxsiy yuvinish xonasidir. Yotoqxonamizning derazalari avvalgi holatda yoysimon ishlangan va ichkari hovli tarafga qaratib o'tilgan. Endi bu xonadan ham qaytib chiqadigan bo'lsak, mana bu yerda ikkinchi qavatimiz uchun kichkinagina hol qismi qoldirib ketilgan. Ikkinchi qavatda ham yaxki zona qo'yib tursa bo'laveradi. Bu tarafdagi xonalarda tushuntirib o'tadigan bo'lsam, zinadan chiqqandagi o'ng qo'l tarafimiz, bu ikkala xonamiz bir xil razmerda, bir xil holatda. Bu bolalar yotoqxonasi hisoblanadi. Bu qizlar yotoqxonasi. Mana bu yeriga dars stullarini, shkaflarini qo'yishlik uchun joy qoldirib ketganmiz. Derazalari avvalgi holatda ko'cha tarafga qaratib o'tilgan ixcham holatdagi xona. Buni yonidagi to'g'risidagi bu xona o'g'il bolalar yotoqxonasi. Bu ham narigi tarafdagi yotoqxona bilan bir xil holatda. Bunga ham joy qoldirib ketganmiz. Shkaf va dars stullarini qo'yishligi mumkin. Bu ikkala xonamiz bolalar yotoqxonasi bo'ldi. Birinchi qavatimizda 3 ta xonamiz, ikkinchi qavatimizda esa 4 ta xona. Umumiy olganda 7 xonadan iborat bo'lgan loyihamiz bugungi obzori mana shulardan iborat edi. Albatta bu loyihamiz joylashuvlari, ko'rinishlari, dizaynlari sizga ma'qul keladi degan umiddamiz. Like tugmasini yoqmagan bo'lsa, bez like tugmasini bosishingiz ham mumkin bo'ladi. Mana azizlar, imkon qadar sodda va tushunarli tushuntirishga harakat qildim. Siz va yaqinlaringizga shunaqangi professional arxitektura va dizayn xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta pastdagi nomerlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Va yana shuni eslatib o'tamizki, bizni Telegram kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'ysangiz, YouTube kanaliga yuklanmagan ko'p loyihalarimiz Telegram kanalimizga joylashtirib boriladi. Rahmat hammaga.